bismillah vassalotu vassalam a va bad hozir savolda aytilnyaptiki bir kishi oziq ovqat do'konida ishlar ekan ramazonda ulgurji sotadi ya'ni optimda sotadi narsalarni undan tovar olayotgan odamlar ramazonda ovqat qilayotgan oshxonalar ulardan narsa oladi shularga narsa sotishlik joizmi debdilar allohu alam bu narsada o'sha fuqarolarni o'rtasida ixtilof bor lekin bu joiz deb o'ylayman men imom shofiy rahimaulloh aytganlarki bir odam agar bir odam bir gunoh ish qilaman deb turib boshqa bir narsani qilsa siz bilan qilayotgan muomalasi to'g'ri bo'lsa u sizdan olgan narsasini nimaga ishlatishligi o'ziga uni ya'ni u to'g'ri agarda u gunohga ishlatishligi ko'rinib turgan bo'lsa shu lekin u borib turib u sizdan olgandan keyin xohlasin ramazonda ovqat qilib bersin xohlasin ramazonda iftor qilib bersin masalan yo xohlasin tushlikda ovqat qilib bersin bu o'zini ishi o'zini gunohi bu lekin bu sotayotgan savdo sotiq qilishlik halol ish bo'lgandan keyin e, u narsa allohu alam bir joiz bo'ladi ammo munkarligi ochiq ko'rinib tursa yordam bermaslik kerak alloh taolo sizlar yomonlikka yordam bermanglar degan bu hozir u bilan bay qilishlik yomonlikka yordam berishlik emas bu bay qilishlik halol bo'lgan narsa uni olib ketgandan keyin u nimaga ishlatishlikni o'zi biladi shuning uchun ham buni bu ishni ismini fuqarolar buni saddu zariya deyishadi sulfixda bu saddu zariya deyilgan saddu zariya shu yomonlikni yo'lini yani, yopib qo'yishlik deganida yomonlikni yo'lini yopib qo'yishlikda chuqur ketilinmaydi hozir bundan oldingi savolga javobimizda biz aytdikki dinlaringda chuqur ketmanglar deyildiku dinlaringda chuqur ketmanglarga kiradiki saddu zariada o'sha ya'ni bu yomonlikni eshigini yopaman desa butun hayotda hamma eshik yopilishi kerak hayotda hamma eshik yopilishi kerak masalan siz taksi bo'lib ishlaysiz sizni taksiga mingan odam boribt gunoh qiladi shuning uchun ham taksiga mindirma mingan odam siz avval qo'lingizga daftar qalam olib savol savol javob qoladi qayerga ketyapsiz hozir keyin qayerga borasiz hozir meni boshimga borib tushgandan keyin siz nima ish bajarasiz hammasini aytib manga qo'l qo'ying deb qo'l qo'ydirib endi ketib ketibborib tushirib tashlab shunaqa qilib ish qilinadimi ya'ni bunda butun yaxshilikni hammasini eshigi yopilinadi bunda odam qiyinchilikka tushib qoladi o'sha uchun ham ya'ni shu qilayotgan ishingiz to'g'ri bo'lsa bo'ldi rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudiylardan taom sotib olganlar unda so'ramadilarki sen bu taomni qayerdan olgansan o'zi halol yo'l bilan topgansanmi harom bilan topgansanmi o'g'illab olgandir yo ribo bilan topgandir ya'ni o'zi yahudlar halol haromni biladimi ular o'zi yahud bo'lsa lekin rasulullohga kelib turib arpa sotganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam sotib olganlar yoki mehmonga chaqirib ovqat bersa rasululloh sallou alayhi vasallam taomlarini yeganlar hadiya bersa hadiyalarini qabul qilganlar uh, yahudlarni uh, ya'ni bu narsa shu muomalani eshigini biz uh, tor qilib qo'yib hamma narsani o'zimizga bo'g'ib qo'ymasligimiz kerak to'g'ri gunoh va ma'siyatga yordam bermaymiz birodam birovni urayotgan bo'lsa key qo'lini ushlab tur desa yordam bermaymiz balki unga e, mazlumga yordam berish kerak zolimni qo'lini tiyish kerak mana e, bu boshqa gap bu ammo agarda e, mendan olgan narsasi bilan bu nimaga masalan bir kompyuter sotayotgan odamlar kompyuter sotadi u kompyuterni olgan odam nimaga ishlatadi kimdir uni yaxshi ishga ishlatadi kimdir uni o'g'irlik qilishlikka ishlatadi yoki boshqa bir gunoh ishlarga ishlatadi unda kompyuter sotmaslik kerak televizor sotmaslik kerak telefon sotmaslik kerak telefonni nimaga ishlatadi odam har bir odamni savol javob qilish kerakmi telefonni olyapsan nimaga ishlatasan menga aytib ket deb masalan yomon ishga siz uni yomonlik qilsin deb sotganiniz yo'qku telefon odamlarni bir manfaatiga xizmat qilsin deb chiqarilgan narsa manfaatingga deb turib sotyapsiz telefon sotasiz kompyuter sotasiz va boshqa boshqa jihozlar oddiy bir masalan elektr chiroqlarini de uni elektr chirog'idan kim nimaga foydalanyapdi kechasi bilan yomon narsaga foydalanib chiqyaptimi odamlar unda mantirlar kelib turib hamma simni uzib ketishi kerak odamlar o'sha nimaqa yomonlikka foydalanyapti deb turib masiyatga deb ollohu alam ya'ni mana shu bilan juda katta bir nima uh, hayotni eshiklari to'silib qoladi o'sha uchun ham bu narsa chuqur ketishlik kerak emas ya'ni saddi zariada ko'p chuqur ketilinmaydi ya'ni yomonligi oshkor ko'rinib turgan bo'lsa to'g'ri ko'rinib turgan bo'lsa hozirgi masalada masalan oshxonalarga e, agarda tayyor taomni sotishingiz u boshqa ammo tayyorlanmagan taomni sotsangiz bu yengilroq ya'ni sotsa bo'ladi xullaski savolni nimasi shu hozir ya'ni oshxonalarga siz mahsulotlarni sotishlikda ular olsin xohlasin uni tushlikka pishirib beradi xohlasin kechqurunga ibtor qilib beradi u o'zlarini ishi gunohi o'zlariga sizni niyatingiz nima niyatingiz unga narsa sotyapsiz bu taoat bu sizni ishingiz ramazondan oldin ham qilardiz ramazonda ham qilyapsiz allohu alam bu narsa joiz